Juventus klubining yarim himoyachisi Blaise Matuidi koronavirus bilan kasallandi. Hozirgi vaqtda fransiyalik sportchi izolyatsiya qilingan, kasalligi esa alomatlarsiz kechmoqda. Blaise koronavirusga chalingan ikkinchi Juventus o'yinchisi bo'ldi. 12 mart kuni himoyachi Daniel Rugani ham xuddi shu tashxis bilan kasalxonaga olib ketilgan. Liverpool klubining hujumchisi Sadio Mane esa aksincha Senegalda koronavirusga chalinganlarni davolash uchun 41 ming funt sterling xayriya qildi. Le coronavirus est une maladie qu'il faut prendre très très au sérieux. Mane o'zining ijtimoiy tarmoqlari orqali shuningdek Senegal aholisini koronavirus pandemiyasiga jiddiy munosabatda bo'lishga chorladi. Sportchilar ko'p parvoz qilishadi va vaqtida karantinga olinmagan jamoa vakillari mana shunday kasalliklarni yuqtirishlari mumkin. Xo'sh, yaqinda xorijdan qaytgan o'zbekistonlik sportchilar tekshiruvdan o'tganmi? 8-fevraldan 16 mart holatiga 168 ta sportchi va murabbiylar kutib olingan. Hammasi tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan. Hozirgi kunda ishontirib ayta olamizki, hamma sog'-sog'lom. Har bir federatsiyaga vrach biriktirilgan, farmakolog biriktirilgan. Ular har kuni 3 marta temperaturasini o'lchaydi. Va xuddi shunday qon bosimi va pulsini o'lchab, bizga axborot beradi. Nazoratga olingan, 100% nazoratga olingan. Koronavirus sababli karantin e'lon qilingandan so'ng barcha davlat va nodavlat ta'lim muassasalari ham ta'tilga chiqdi deyishimiz mumkin. U qachon yana boshlanishi noma'lum. Ta'tilning qachon tugashi noma'lum, lekin uyda o'tirib o'qish imkoniyati yo'qolgani yo'q.